O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2021-yil 19-noyabrdagi aholiga sanatoriyalarda davolanish uchun yo'llanmalar berish sohasidagi axborot texnologiyalarini joriy etish to'g'risidagi 693-sonli qarori bilan keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslarga sanatoriyalarda davolanish uchun yo'llanmalar berish bo'yicha davlat xizmatlari ko'rsatishning ma'muriy reglamenti tasdiqlandi. Bunga ko'ra 2022-yil 1-iyuldan keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslarga sanatoriyalarda davolanish uchun yo'llanmalar faqat davlat xizmatlari markazi yoki yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali beriladi. Yo'llanmalar quyidagi toifadagi keksalar va nogironligi bo'lgan shaxslarga beriladi. Urush nogironlariga va qatnashchilarga tenglashtirilgan shaxslar, halok bo'lgan harbiy xizmatchilarning yoki nikohdan o'tmagan beva xotinlari, respublika ahamiyatiga molik shaxs, shaxsiy pensiya oluvchi shaxslar, Chernobyl AES halokati oqibatida nurlanish kasalligiga chalingan va uni boshidan kechirgan shaxslar, shuningdek Chernobyl halokati sababli nogiron bo'lib qolgan shaxslar, 1- va 2- guruh nogironligi bo'lgan shaxslar, ko'zi ojiz 1- guruh nogironni kuzatib boruvchi shaxs, o'zgalar parvarishiga muhtoj bo'lgan yolg'iz keksalar, yoshga doir pensiya oluvchilar. Bunda davlat xizmatlari ko'rsatilganligi uchun yig'im undirilmaydi. Yo'llanma keksa va nogironligi bo'lgan shaxslarga 12 kunga, yo'llanmaning amal qilish muddati boshlanishidan 10 kun oldin beriladi. Yo'llanma faqat unda ko'rsatilgan muddatda haqiqiy hisoblanadi. Qayd etilishicha, yo'llanmada ko'rsatilgan muddatdan oldin sanatoriyaga qabul qilinmaydi. Sanatoriyaga kechikib kelgan kunlar tiklanmaydi. Undan faqat unda ko'rsatilgan shaxsgina foydalanishi mumkin. Bitta yo'llanma bilan bittadan ortiq kishi qabul qilinmaydi. Ma'lumot o'rnida ta'kidlash lozimki, bugungi kunda tibbiy ijtimoiy xizmatlarni rivojlantirish agentligi tizimida 11 ta sanatoriya mavjud bo'lib, ularning 1 yillik sog'lomlashtirish quvvati 45 ming nafar fuqaroni tashkil qiladi. 2024-yilga qadar esa yana har bir 100 o'ringa mo'ljallangan 4 ta sanatoriya qurish ko'zda tutilgan.